Hokimning farzandiga tegishli bo'lishi mumkin bo'lgan korxona 2 milliard so'mdan ziyodroq davlat buyurtmasini bajargan. 25 dekabr kuni mahalliy nashrlar ana shu xabarni tarqata boshladi. Gap Jizzax viloyati hokimi Ergash Saliyev to'g'risida ketmoqda. Hokim manfaatlar to'qnashuviga yo'l qo'ygan bo'lishi mumkinligi borasida birinchi bo'lib Telegramdagi Davletov UZ kanali xabar bergan. 25 dekabr kuni kanal 2020 yilning noyabr oyida Jizzax shahridagi ko'chalardan biriga manzarali daraxtlar va mavsumiy gullar ekish bo'yicha tanlov e'lon qilingani va qariyb 1 milliard so'mlik davlat buyurtmasini gullar va gul urug'lari yetishtirish bilan shug'ullanuvchi korxona yutgani haqida yozgan. Mablag'lar viloyat hokimi Ergash Saliyevning farmoyishi bilan mahalliy byudjetning oshirib bajarilgan qismidan ajratilgan. Davletov o'z 2020 yilning fevral oyida ham Jizzax shahri ko'chalariga mavsumiy gullar ekish obyekti bo'yicha o'tkazilgan tanlovda ayni korxona g'olib chiqqaniga e'tibor qaratgan. O'shanda loyiha qiymati 1 milliard 69 million so'mni tashkil etgan. Davletov UZ kanali mazkur korxonaning 50.80% ulushiga ismi sharifi viloyat hokimining farzandi bo'lishi mumkinligiga ishora qiluvchi shaxs egalik qilishini aniqlagan. Bizda tasodiflar bo'lmaydi. Byudjet puli sarfi hokimlarning qo'lida. Hokimlar esa kimgadir ota, aka, uka, o'g'il. Pul va qarindoshning begonasi bo'lmaydi deya yozgan kanal muallifi. Ayni mavzuni o'rganayotgan Kun.uz nashri Jizzax viloyati hokimligidan izoh olishga uringan va hokimlik vakili javob berilishini bildirgani, ammo keyinroq qo'ng'iroqlarga javob bermay qo'ygani haqida yozgan. BBC ham nomni tilga olingan korxonaning ta'sischilaridan biri Saliyevning farzandi ekani yoki yo'qligiga aniqlik kiritish maqsadida Jizzax viloyati hokimligi matbuot xizmati bilan bog'lanishga harakat qildi. Ammo qilingan qo'ng'iroqlarga hech kim javob bermadi. Bundan avvalroq Davletov UZ kanali Andijon viloyatida ham milliardlab so'm miqdoridagi davlat buyurtmalari bir qator mansabdor shaxslarning o'zlari va ularning yaqin qarindoshlariga bevosita yoki bilvosita tegishli kompaniyalar tomonidan bajarilgani haqida yozgan edi. Andijon viloyati hokimligi rasmiysi manfaatlar to'qnashuvi va tanish bilishlikka yo'l qo'ygan bo'lishi mumkin mutasaddilar hokimlikka chaqirtirilgani hamda mazkur holatni o'rganish bo'yicha ishchi guruh tuzilganini ma'lum qilgan. Korrupsiyaga qarshi kurashish agentligi Andijondagi holat bo'yicha o'rganish ishlari boshlanganini xabar qilgan. O'zbekistonda mansabdor shaxslarning o'z vakolatidan shaxsiy manfaatlarini qondirishga foydalanishi keng avj olgani aytiladi. Xususan korrupsiyaga qarshi kurashish agentligi direktori Akmal Burxonov sentyabr oyida gazeta UZ nashriga bergan intervyusida O'zbek jamiyatida tanish bilishchilik ham, manfaatlar to'qnashuvi ham aralashib ketgani, jamiyat tanish bilishchilikni mentalitet deb hisoblashi haqida gapirgan edi. Korrupsiyaga qarshi kurashish to'g'risidagi qonunda mansabdorlarning xizmat majburiyatlarini bajarishi chog'ida manfaatlar to'qnashuviga olib keluvchi yoki olib kelishi mumkin bo'lgan shaxsiy manfaatdorlikka yo'l qo'ymasligi lozimligi belgilab qo'yilgan.